164 qism. Chiroqning yog'i kimniki? Ibratli hikoya. Hazrati Umarning xalifalik davrida uylariga makkalik bir do'sti mehmon bo'lib keldi. Qorong'i kecha edi. Hazrati Umar uyida davlat ishlari bilan mashg'ul edi. Do'stidan uzr so'rab, biroz kutib turishini aytdi. Davlat ishini bitirganidan keyin yonib turgan chiroqni o'chirdi va boshqa chiroqni yoqdi. Do'sti bundan hayratlanib, sababini surishtirdi. Hazrati Umar shunday javob berdi. O'chirilgan chiroqning yog'i xazinanikidir, ya'ni davlatniki. U davlat ishlari ko'rilayotgan paytda yonsa, menga halol bo'ladi. Sen esa mening oshnamsan. Suhbatimiz ham o'zimizga tegishli bo'ladi. Shu sababli o'z pulimga olingan ikkinchi chiroqni yoqib qo'ydim. Davlatning moli xususiy ishlarga qo'llanilsa, yorug'lik o'rniga qorong'ulik va uyat bo'ladi. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.